Milliardlik qora Tahoe yutib olishgan mani kanalimdan va shu yutgan odam aytgandilar, bizga sal pastroq nazar bilan qarashadi qo'ni qo'shnilar, unday bunday deyishgandi. Keyin ancha vaqt o'tib turib, aynan shu akamiz hammasi zo'r, to'ylarda chiqyapman, ya'ni ZAGS moshina bo'ldi, xudo xohlasa oyimga где то bir 1000, 2000, 3000 dollar kamida bemalol topyapti, sizlarga rahmat deb подписчик larimizga aynan shunday yozib qoldirgandilar. Biz albatta bundan motivatsiya oldik va yana bitta Tahoe sovg'aga qo'ydik. Oppoq Tahoe, xudo xohlasa, mashinasini sovg'aga qo'yganman. Yutib olishingiz mumkin, akalar, opalar, bemalol o'yin ishonchli. Ana mashina topshirishlarni ham qo'yib beryapmiz, ko'zingiz bilan ko'ryapsiz. Demak, Tahoedan tashqari 5 dona Gentra bor, 5 dona Cobalt, 5 dona Nexia 3, 5 dona Spark mashinalari bor. Qatnashmoqchimisiz? Ulguring, so'nggi joylari qoldi. Mana tepada nomerimizga yozasiz, 7962 360 20 00 ga. Yaxshi niyat qilib, hozirni o'zida bir donagina joy olib qo'ying, ya'ni bir dona bilet olib qo'ysangiz, balki hayotingiz o'zgarib ketar, balki oq Tahoe sizni nasibangizdir.